لقد خلقنا الانسان في كبد. البته که بز انسان معمولر ایچده یاردیک، یعنی انسان معما اوچون یارالگن، مشکل رنج مشقت اوچون یارالگن، انسان ذاتی شون بلن تشکیلشتیلگن. قزیغان نما اوچوندر. اما بز بو دنیادا نمانه دایم طلب قلمز، دایم خدا یاردگن ذاتمزده که مشقت چکشلیگ رنج بلن azob chekishlikdan xalos bo'lib doim nimaga intilamiz? Tinchlik va osoyishtalikka intilamiz. Muammolarni hal qilishga intilamiz. Qanday buni bo'lishi mumkinmi? Agar Alloh taolo bizni zotimizda, ya'ni insonni o'zini asli asolatida mashaqqat va ranj chekishligini, ranj bilasizlar nima? Ranjish, qattiq azob chekishlik. Shub zari zotimizda bor ekan, ammo biz doim intilamiz nimaga? Doim bularni muammosini yechishga. Yechishga intilamiz. Ularni hal qilishga intilamiz. Bularni ikkalasidan ham, bundan tashqari ularni oson qilishga intilamiz. Bularni hammasini ichida asosan bizda eng katta ko'rinish bu intilish. Intilish, harakat. Yana nima so'zlari ifoda qilsak bo'ladi. Doim bizda mana shu baroyi yechish, hal qilish, oson qilish, tinch, tinchlik bularning ichida hammasiga intilib harakat qilishda yashaymiz. Alloh taolo bizni shunday yaratgan. Bizda harakat qilishimiz kerak doim shu narsalari yechishlikda. Shunday ekan لقد خلقنا اینده شد فطرته ده ایچکی قابلیت ده انسان قلب ده نمه بار ایکن مشقت چکشلیک و معما بار ایکن او معمانه نمه او چون زرمون یقل بیارد که الله تعالی سوال توغلشو ممکن چون که اگر او بولمسه بولر بولمهیده انتلش بومهیده حرکت بومهیده هیچ قنقه پرابلیمسه بگم بومگه انسان نمه قلب hech narsa qilmaydi. Ha? Ahmoqlik qiladi yoki tambanlik qiladi. Eng oson va juda muaddabona til bizdagi gap. Tambanlik qiladi. Hech narsa bo'lmaydi va muammom yo'q deydi, harakat qilmaydi. Ammo bizning maqolimiz bor. Bu maqol ham hadis va rivoyatdan olingan. Nimadi? Bekorchidan Xudo ham bekor. Eng qizig'i bu rivoyat. Payg'ambarimiz bu rivoyatni bizlarga shuni tushuntirganlar. Nima deganlar? İşsizlikden korkinglar çünkü işsizlik yani harakatsizlik yani intilishlik. Nimaga intilish? Kamolotga intilishlikdan korkinglar bunaqa qilmaslikdan. Nima uchun? Çünkü işsizni Alloh la'natlaydi. Allohning la'nati bo'lsin kimga? İşsizlarga. Ama işsiz bo'lsam Xudoning la'nati bo'ladi. Nima deganlar? Yani Alloh unga baraka bermaydi. O'z rahmatidan mahrum qiladi. La'nat bu rahmatdan mahrum bo'lishlik. Xo'p, Alloh taolo aytadi, masalan, aroqxo'rni Xudo la'nat qilsin. Zolim insonni la'nat qilsin, ya'ni o'z rahmatidan uzoqlashtirsin. O'z rahmatidan uzoqlashish bu baraka bo'lmaslik. Intilish va harakat bo'lmagan joyda baraka ham bo'lmaydi. Bunga yetaklovchi bizni maxsus qalbimizda Alloh taolo mashaqqat chekishlikni bergan. Zahmat chekishimiz kerak. Shuning uchun ham ruslarda bir maqol bor, endi rus tilini bilganlar aytadi. Без труда не вытянешь рыбку из пруда. Mehnatsiz hech qachon baliqchi baliqni o'sha deylik qalmoqchasiga ildirib ola olmaydi. Zahmat chekish kerak. Mana shunday holatlarda biz yana bir natija olamiz. Natija shuki, Qur'oni Karimda insonni insonshunoslik darslari juda ko'p. Biz ma'naviy hosil qilishlik biz uchun bu insonshunosligi tanib olishlik biz uchun yana murojaat qilamiz. Voyna bu kishi bitta chiroyli savol berdilar va u ham shuki, masalan, anglash nima degani. Firdavsjonimiz javob berdilar. Men yana to'liq to'ldirmoqchiman.
Ko'p vaqtlingiz olinmay, albatta bu savollar javob bilan anglashlik bu juda chiroyli protsess. Insonda Alloh taolo shunday qilib yaratgan. Men uzoqdan olib kelishga harakat qilaman, chunki tushuntirish saligina osonroq bo'ladi. Masalan, anglashlik nima degan? Inson hayot davomida mana tug'ilganidan tinimsiz bitta harakatga intiladi va u ham ma'lumot to'plashga. Dada bu nima? Dada bu nima? Bizlar mana shu yerdan ham kurslarimiz bor. Nima kurs? Pachimushka kurslar bu. Pachimushka. Nima uchun? Nima uchun? Nima uchun? Bu nima? Bu nima? Bu nima? Ma'lumot to'plashlik. Shunday qilib anglash degani birinchi o'rinda bizlarda ma'lumotlar to'plami bo'ladi. Bizlar rus tilida informatsiya ham deyiladi. Ma'lumot ma'lumotlar nimadir? Ya'ni birgalab juda ko'p ilmlar. Nima ilmlar? Hosil bo'lgan ilmlar. Bu kuydiradi, bu botadi, bu bilmayman qo'pol, bu qattiq, bu yumshoq, bu muloyim, bu katta, bu kichik. Buni ko'tara olaman, buni ko'tara olmayman. Ma'lumotlar bor. Ammo bu ma'lumotlar bizning ongimizda tartibda emas. Ya'ni biz paparyatku hammasini bo'yinaki tartib intizom bilan polochkaga qo'ymaganmiz. Og'ir ma'lumotlar bu yerda, yengil ma'lumotlar bu yerda. Yo, hammasi to'plam bo'lib qolgan. Bu ma'lumotlar bor, lekin shunday yana qutti borki, u ma'lumotlar bizning ongimizda emas. U ma'lumotlar bizning ongimizda yo'q. Umuman hatto fikrimizga ham kelmagan u ma'lumotlar. Ishtishimiz bilan bularni ko'chiramiz bu ma'lumot xonaga, ya'ni miyamizga ko'chiramiz. To'g'rimi? Yana ma'lumot polochkasi ko'payib boraveradi. Endi tushunish va anglash sistemasi. Falsafada bu juda katta bahs. Falsafiy nuqta nazarda juda katta bahs. Psixologiyadan ham bu narsadan yordam so'ragan holatda tushuntirib beriladi. Ki inson noaniq ma'lumotlarni o'ziga ma'lum qilib oladi. Ma'lum qilingan olamda mana 1 2 3 taqsimlangan ma'lumotlar orqali bu katta muammo va deylik shubhaga yo savolga tortiladi. Bir nima savol bo'ladi. Masalan unga deyiladi H2O nima? Xo'p, H2O'da ma'lumoti bo'lsa javob bera biladi. Ma'lumoti bo'lmasa qidirishni boshlaydi. O'zini miyasida qidirishni boshladi. Ma'lumotni qidirishni boshlagandan keyin, ya'ni birinchi muammo duch keldi. Bu muammo murojaat qiladi bor ma'lumotga, zehnga. Muammo yechish uchun bor ma'lumotga yechishga harakat qilinadi. Harakat ichida, ya'ni bo'yinaki ma'lumotlar ichida harakat qilinadi. Keyin birma-bir bu muammoni yechish uchun o'zi yana bitta terma qilib nima yechib beradi? So'zlarning tarkibini. Tak. H2O, H'ni chizadi, bu nima edi? Fizikaga murojaat qiladi. 2 nima edi? O nima edi? Yo masalan, oddiy suv nimaligini bilmasa murojaat qilinadi. Suv nima? Qanday? Qaysi holatlarda? Yoki keling mana yana muammoni yechishda biz bu javoblarni berishlik bizda asosan filosof javob beradi. Anglash bu to'plam bo'lgan ma'lumotlardan bitta natija qilib olishlikni anglash deyiladi. Sizda masalan sizga aytiladi, parta nima? Oddiy stol, stul nima? To'g'rimi? Sizda ma'lumot bor. 1 DSP'dan ma'lumot bor. Duradgordan ma'lumot bor, ranglardan ma'lumot bor, ba'zi bir shakllardan ma'lumot bor. U shakllar, ma'lumotlar hammasi zehningizda bor. Sizga bir kishi flamaster desa, siz ko'rmay turib uni tasvirini hosil qilasiz. Endi tasavvur qiling, siz eshitmagan narsani, masalan, mimaster. Bilasizlarmi nima degan? Tasavvur qila bilasizmi nimaligini? Nima uchun? Chunki ma'lumot yo'q. Lekin u umuman befoyda narsa, eshitmamas u. Yolg'ondan kisus. Ma'lumot bo'lmadi u haqida. Tasavvur ham ega qila olmadingiz. Ammo tasavvur bo'lsa, men sizga aytsam, masalan, sizga aytsamki, Angliyadagi bing-bong soati. Siz ko'rmagansiz. Ammo qanaqadir tasavvurga ega bo'layapsiz. Masalan, rasmda ko'rgansiz uni, kinoda ko'rgansiz uni, to'g'rimi? Ma'lumotga ega bo'ldingiz, u ma'lumotni tasavvur etdingiz, keyin bir natijaga aytasiz. Angladim, tushundim deb aytasiz. To'g'rimi? Ana shu ma'lumotlar ichida bo'lgan ma'lumotni olib, bitta yayloq qilib natija olishlikni filosoflar anglash deyiladi.
Lekin qachon anglamadim deysiz? Qachonki bu muammoda sizning shkatulkangizda, sizning polkalaringizda ma'lumot bo'lmasa, anglamadim deysiz. Bu shkatulkaga ortiqcha ma'lumotni kirgizib, keyin bularni bitta qilib, yaylov qilib angladim deyishligingiz kerak bo'ladi. Tushuntira bildimmi? Mana shu holat, anglash ana shu. Endi bu falsafiy nuqtai nazardan.